بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم خرمات لي درس مز اشتراك جلاله بقن نوبات تاقى درس مز بلان خب أورغانا يوم النحر كنو يعني قربان حايد كنو دا ايتلا تكبر تكبرلار توغرس o'qib o'rganamiz bugungi darsimizni nomi ham faslun fi takbirotu tashri tashri takbirlari to'g'risidagi fasl bo'lim deb nomlanadi tashrih lavzi borasida lug'at olimlari aytadilarki bu o'sha qurbonlik kunidan keyin o'n birinchi o'n ikkinchi o'n uchinchi kunlarda arablar minoda go'shtlarini toshlarga yoyib quritar ekanlar ana shu go'shtni quritishni tashriq deb aytar ekan ya'ni qoqi qilib qo'yar ekanlar eski davrlarda muzlatgichlar bo'lmaganligi uchun go'shtni buzilishini aynishini oldini olish uchun arablar mana shu quritgan holatda saqlashar ekan shuning uchun shu go'shtlarni qoqi qilishlikni arablar tashriq deb aytar ekan ayrim olimlar buni ishroqdan olingan erti deydi quyoshni ko'tarilishi kunni yorishiga nisbatan ham aytilgan degan gaplar bor lekin bu gaplar juda kuchli gaplar emas tashrih deganda de, o'sha johiliyat davridan boshlab arablar o'sha minoda so'yilgan qurbonlik go'shtlarini toshlarga yoyib quritishlarga nisbatan ishlatilar ekan mana islom dini kelgach ana alloh subhan va taolo mo'min musulmonlarga haj qilishni va o'sha kunlarda qurbonlik e, so'yishni amr qildi va musulmonlar o'sha davrdan boshlab farz bo'lganidan boshlab qurbonlik vazifalarini ado etib keladilar va o'sha so'yilgan qurbonliklarni go'shtlarini ana shu tarzda quritib kelar ekanlar mana shundan bu lafz qolgan bugungi biz o'rganmoqchi bo'lgan mavzu ana shu kunlarda aytiladigan takbirlar haqida bo'ladi bismillahir rohmanir rohim qola abifat rahimaulloh quduriy rahmatullohu alah aytadilarki namozxon tashrih takbirlarini arafa kunining bomdod namozidan keyin boshlaydi bu yerda bomdod namozidan keyin degani ya'ni bomdod namozini o'qib bo'libvoq farzini tugatishi bilan aytishni boshlaydi degani va asr namozining orqasidan nahr kunining nahr kuni degani bilasizlar qurbonlik kunlari aytiladi zulhijja oyining o'n o'n bir o'n ikkinchi kunlarining namozigargacha bo'lgan muddatni nahr kunlari deyiladi ana shu zulhijja oyining o'n o'n bir o'n ikkinchi kunining asr namozidan keyin takbir tashrihni tugatadi dedilar abu hanifa rahmatullohi alayhi ya'ni abu hanifa rahmatullohi alahga ko'ra mana shu tarzda arafa kunini bomdodidan boshlab nahr kunining ya'ni hayitning uchinchi kuni namozgarigacha aytilar ekan vaqola yaxtimu aqiba solatil asri min ahiri ayyamit tashri abu yusuf va muhammad rahimaullohlar tashrih kunlarining oxirgi kunini asr namozidan so'ng tugatadi deganlar man yuqorida aytib o'tdim tashrih kunlari deganda qaysi kunlarni tushuniladi zulhijja oyining demak o'ninchi kunida de odamlar qurbonliklarini so'ysalar odatda arablar o'sha davrda o'n birinchi kundan boshlab atrofdagi yaylov joylariga go'shtlarini olib chiqib toshlarni ustiga qo'yib quritar ekanlar tashrih kunlari deganda zulhijja oyining o'n birinchi o'n ikkinchi va o'n uchinchi kunlari ya'ni hayitning oxirgi kunini yana bitta qo'shib qo'yiladi hayit kunlari uch kun bo'lsa nahr kunlari o'n o'n bir o'n ikki bo'lsa demak tashrih kunlari o'n bir o'n ikki o'n uchinchi kunlarning namozigargacha deb aytiladi imom abu yusuf va muhammad rahmatullohi alayhilar o'n uchinchi zilhijja oyining o'n uchinchi kunini asrigacha deyaptilar bunday qilib umumiy qilib aytganda besh kun tashriq takbirlarini aytadilar deyaptilar quduriy bu masalani bu shaklda keltirishlariga sabab qachondan boshlab aytib va qachondan boshlab tugatish haqida faqihlar o'rtasida turlicha rivoyatlar bor ekan aynan biz hanafiy mazhabida esa tartib mana shu va fatvoni ham mana shu ikki imomayning qavullariga nisbatan asosan fatvo olingan ya'ni arafa kunini bomdodidan boshlab tashrih kunining ya'ni o'n uchinchi zilhijjani namozgargacha bo'lgan vaqt oralig'ida yigirma uch namozda orqasidan tashrih takbirlarni kishi musulmon kishi aytadi val masalatu muxtalafatun bayna mana shu matnlarda ayrim joylarda masalatu muxtalafun fiha degan ba'zi xat nusxalarda ham tushgan ekan bayna sahabati roziyallohu anhum mazkur masala sahobalar o'rtasida ham ixtiloflidir shuning uchun ham abu hanifa bunday dedi to'rt kun aytadi dedi imom ayn esa besh kun aytadi dedilar anhu bil aksari id fil shuning uchun abu yusuf va muhammad rahimaullohlar ali roziyallohu anhuning so'zlarini oldilar nima uchun ahzan bil aksar ko'pni olganliklari uchun ya'ni hazrati ali ko'proq qismini bularga ko'ra besh kun takbir aytilar ediku ana shu ko'proq qismini olishdi idh va ehtiyot zero ko'proq qismini olishlik bu ibodat masalalarida ehtiyot qilishdiri ya'ni ibodat bo'lgandan keyin takbir tashrih aytish bu mandub amalmi sunnat amalmi vojib amalmi bu masalalarda ham faqihlarni qarashlari bor nima bo'lgan taqdirda ham bu ibodat hisoblanadi qurbat sanaladi shuning uchun qurbatda ya'ni ibodatlarning o'zini belgilangan me'yorlari va hadlari bo'ladi ikki rakat namoz o'qimoqchi bo'lsak avval biz shuru takbirini qilamiz ya'ni namozni boshlash takbirini aytamiz va oxirida assalomu alaykum va rahmatulloh deb salom berib namozimizni tugatamiz mana shu salom bilan takbirni o'rtasidagi ibodatni buni nima uh, deyiladi namoz deb aytiladi saloat deb aytiladi ana shularni to'liq ado etilsagina u qurbat o'laroq zimmadan soqit bo'ladi xuddi shuningdek takbirlar ham xuddi shunday parvardigorimizga takbir aytishga shu kunlarda takbir aytishga buyurilgan ekanmiz bu aytyaptilarki ana shu ibodat o'laroq zimmadan soqit bo'lishligi uchun kamayib qolsa ibodat o'laroq soqit bo'lmaydi ortib qolsa uni zarari yo'q shuning uchun ehtiyot qilib biz ko'proq qismini olamiz deb hazrati alidan rivoyat qilingan qavlni bu ikki imomayn oldilar ana abu hanifa rahmatullohu alayh uch kun to'rt kun deb aytdilar arafa kunidan boshlab ayyomin nahr kuni to'xtatadi dedilar oxirgi kunida to'xtatadi takbirni namozgardan keyin dedilar bu kishi bu gaplariga hazrati ibn abdulloh ibn masud roziyallohu anhuni so'zlarini oldilar nima uchun bu kishi aqalni olganliklari uchun nega chunki abu hanifaga ko'ra takbirlarni jahriy aytish bidat hisoblanar edi biz avvalgi darslarimizda aytdikku hozirgi kunda har xil yoshlar chiqib qoldi bular bo'lmasga bu allohu akbar deb baqiradigan bir odatlar kirib qoldi ana shular hammasi bizni shariatimizda yo'q amallar edi ya'ni bidat hisoblanadi takbirlarni ko'chalarda jahlriy aytishlar abu hanifa alayhi rahmatullohiayiam aytyaptilarki ana takbirlarni jahriy aytish bidatdir mana shu bidatlik nuqtai nazaridan biz uni ozroq qismini qabul qildik demoqdalar shu o'rinda uh, abu hanifa rahmatullohi alayni uh, yana bir abdulloh ibn, ibn masudni qabullarini olganlari haqida bir dalillari ham bor ekan u uh, uh, ham bo'lsa alloh subhana va taoloning vadukurulloha fi ayyamin mag'dudat muayyan sanoqli kunlarda alloh taoloni zikr qiling degan oyati karimasini bu kishi uh, tafsirida zilhijja oyining oxirgi o'n kunligi dagi mag'dudat degan sanoqli kunlar deganda o'n kunlikni nazarda tutgan ekanlar abu hanifa biroq sahoba ikromlar shu tashrih takbirlarni aytish arafa kunidan boshlashligi to'g'risida sahobalar o'rtasida ijmo bor ekan shuning uchun ham ijmo bo'lganligi uchun ham abu hanifa buni arafa kunidan boshlaydi deb aytgan ekanlar ammo qachon tugatishi borasida ijmo bo'lmagan hali yuqorida aytganimdek sahobalar o'rtasida ixtilofli bo'lgan shuning uchun deyaptilar ixtilofli bo'lgan masalalarda iqtisor qilib ya'ni ozrog'ini olish afzalroqdir shuning uchun ham biz abdulloh ibn masudni qavlini olamiz degan abu hanifani takbirni ozroq azrağ... aytish borasidagi so'zlariga mana shu so'zlar bilan dalil keltirgan ekanlar qola quduriy rahmatulloh ali aytadilarki tashrih takbirlari qanday va qay tartibda aytiladi shuni aytyaptilarki at takbiru takbir, takbir degani marratan vahidatan allohu akbar allohu akbar la ilaha illallohu allohu akbar allohu akbar va lillahi hamd namozxon mana shu kunlarda yuqorida aytib o'tgan kunlarimizda farz namozining orqasidan bir marta allohu akbar allohu akbar la ilaha illalloh vallohu akbar allohu akbar va lillahi l hamd degan kalimalarni aytish mana shu takbir deb aytganlar vamana shu ya'ni yuqorida hozirgi aytib aytgan jumlalarim takbir deganda de, shuni tushunilishi بو إبراهيم عليه الصلاة والسلام دا منشون ديت طريقة النقل يعني في عليه الصلاة والسلام أبو الأنبياء السنة المش في قامبر لرنو أتى مش المش آه إبراهيم عليه الصلاة والسلام منشون طريقة عيدكن لرنو الصحاب لرجع عيد برياني كلن قال قدوري عيدلن وهو أقيب الصلاوات المفروزات على المقيمين في الأمصار وفي الجماعات المستحبة id abi hanifati rahimahulloh bu takbir shaharda yashovchi muhim kishilarning zimmalariga vojib bo'ladi farz namozning orqasidan aytish va hamda abu hanifa rahmatullohi alayhga ko'ra farz namozidan keyin va ayni vaqtida mustahab bo'lgan mandub bo'lgan jamoatning orqasidan aytish vojib bo'ladi nima uchun bu yerda fil jamoatil mustahabba deyilyapti ya'ni mustahab <laughs> bo'lgan jamoatlardan murod ya'ni makruh bo'lgan jamoatlar bundan mustasnodir ya'ni ular aytmaydi makruh bo'lgan jamoat nima edi ayollar o'zlari to'planib olib o'qiydigan namoz jamoatlarni makruh jamoatlar deb aytgan edik quduriy rahmatullohi ali aytyaptilarki ayollarning jamoatiga agar ular bilan birga erkak kishi namoz o'qimagan bo'lsa ya'ni ularning jamoatida erkak kishi bo'lmasa ayollarning zimmalariga tashrih takbirlarni aytish vojib emas shuningdek musofirlarning jamoatiga ham tashrih takbirlarni aytish vojib emas agar ularga muqim kishi imomlik qilib bermagan bo'lsa ayollarga ham erkak kishi jamoatlarida e, imomlik qilib bermagan bo'lsa ularga ham vojib emas agar musofir kishilar jamoat bo'lib namoz o'qiganlarida muqim kishi ularga imomchilikka o'tib bermagan bo'lsa ularga ham tashriq takbirlarini aytish vojib bo'lmaydi shuningdek yuqorida qayd qilib fi alal muqimin dedilar muhimlarni zimmasiga deganlardan demak musofirlarni zimmasi bundan soqit bo'lar ekan fil amsor dedilar shaharlarda dedilar biz shahar deganda nima tushungan edik musulmonlarning ishlarini tasarruf qiluvchi voliysi hokimi va mazolimlarni huquqlarini himoya qiluvchi qonuniy sudlari bo'lgan hududlarni shaharlar deb aytgan edik shahar mana shu volisi va qozisi bo'lgan odamlar ijtimoiy to'planib yashaydigan hududlarni shahar deyilar edi mana shu shaharda yashovchilarning zimmalariga tashrih takbirlarni aytish hamda mustahab bo'lgan sunnat bo'lgan jamoat namozlarining orqasidan farz namozlarini orqasidan aytish kerak lozim deb aytgan edik demak kishi shaharda yashasayu mukim bo'lsayu munfarid holatida yolg'iz o'zi o'zio namoz o'qigan paytida o'zi o'qiydigan bo'lsa bu odam ham tashriq takbirlarini aytmaydi shuningdek ayollar ham aytmaydi agar yolg'iz o'qisalar yoki bo'lmasa o'zlari erkak kishini imomga o'tqizmasdan o'zlari o'qigan holatlarda ham tashriq takbirlarini aytmaydilar shuningdek musofir odamlar ham tashriq takbirlarni aytmas ekan vaqola imom abu yusuf va muhammad rahimaullohlar maktubata tashrih takbirlarini aytish farz namozini o'qiydigan har kimning zimmasiga vojib bu musofirmi ayolmi erkakmi munfaridmi yolg'iz holatida o'qiydimi jamoat bilan o'qiydimi qay tartibda o'qiyishidan qat'iy nazar u farz namozini o'qisa ana shu odamning zimmasiga tashrih takbirlarni aytish lozim bo'ladi degan ekanlar li annahu tabaunlul maktubati chunki takbir farz namozlarga tobe o'laroq joriy qilingan valahu abu hanifaning dalillari abu hanifa aytgan edilarki tashrih takbirlarni aytish muqim kishiga shaharlik kishiga va jamoat bilan farz namozlarni o'qigan kishilarning zimmasiga vojib degan edilar mana shu gaplariga dalillari shuki ma rovayna min qablu biz avval rivoyat qilib o'tgan hadisdir avval deganda ya'ni solotul juma juma namozining bobi degan o besh oltita dars avvalda aytib o'tgan edik ana o'sha yerda juma namozini o'qish kimlarga vojib deganda biz o'shanda aytgan edik juma misr bo'lsin misr jome bo'lsin muqim bo'lsin deb shartlar qo'ygan edik juma namoziga o'qish uchun ana o'sha yerda bir hadisi sharif rivoyat qilingan ediki la tashriqa fitra illa fi misrin degan ya'ni juma namozi tashriq takbirlari fitr namozini o'qilmaydi shuningdek qurbonlik namozini ham o'qilmaydi faqat misri jamiyada o'qiladi degan mazmundagi hadis sharifni aytgan edik abu hanifa mana shu hadis sharifni dalil qilib bu kishi ham tashrih takbirlarni aytish uchun kishida mana shunday shartlar topilishi kerak deydi va tashriqu huvat takbiru mana abu hanifa aytyaptilarki tashrih bu nima bu bu takbir degani tashrihdan murod biz haligida yuqorida uh, aytgandek go'shtni quritishni tushunmaymiz biz tashrih degandan aynan takbirlarni tushunamiz deyaptilar uh, kaa nuqila anil halil ibn ahmad rahimaulloh ana shu tashrih deganda takbirlarni tushunish mashhur arab tili adibi lug'at olimi farohidiy al azdi deyiladi bu kishi ana shu dastlabki islomni birinchi yuz yilida yashab o'tgan olim bu kishidan tashrihdan takbir degan ma'noni tushunilishi haqida mana shunday naql rivoyat qilingan ekan vaanaf shuningdek deyaptilar abu hanifa rahmatulloh alay takbirni jahriy aytish bu sunnatga xilofdir nega desa biz avvalamo aytib o'tganmiz abu hanifaning usullariga ko'ra duolar tasbehlar takbirlar hammasi maxfiy aytiladi chunki u kishi aytadiki alloh subhanahu va taolo tadarruan oyati karimada alloh taologa tazarru holatda va maxfiy holatda duo qiling alloh subhanau va taolo haddan oshuvchilarni sevmas degan mazmundagi oyat karimani dalil qilgan haddan oshuvchilar kim desa ana shu duolarini jahliy qilib qiladiganlar degan mazmunni berganlar shuning uchun bu kishi aytyaptiki sunnatga xilofdir bu takbirni jahriy sharu varada bihi inda istijmai shurut ana ayrim joylarda jahriy ibodat qilinadiku jahriy takbirlar aytiladi masalan namozlarda desa bu kishi aytyaptiki ana shariat olib kelgan bu jahriy aytish to'g'risidagi nas hujjatlar ma'lumotlar bu shartlari to'plangandagina yuzaga keladi ya'ni uni jahriy aytish uchun shariat muayyan shartlarni joriy qilib qo'ygan qachonki o'sha shartlar hammasi jam bo'lganda topilganda ana undakeyin jahriy aytiladi deydi masalan ozonni mana jahriy aytamiz takbirlarni jahriy aytamiz iqomatni jahriy aytamiz buning uchun nima bo'lishi kerak albatta misr bo'lishi kerak jomi bo'lishi kerak jamoat bo'lishi kerak va hokazo mana shuqa shartlar bor ular vaqtida nima qilinadi jahriy etiladi shartlar biroq bir xonadin Baraq, marg'iloniy aytyaptilarki ana tashrih takbirlarni aytish ayollarni zimmalariga ham vojib bo'laveradi agar ular erkaklarga iqtido qilsalar ya'ni ularni jamoatiga erkak kishi imomlik qilgan bo'lsa ayollarning zimmasi ham vojib bo'ladi ana musofirlarni ham zimmalariga tashrih takbirlarni aytish vojib bo'laveradi ular muhim kishiga iqtido qilgan vaqtlarida nima uchun vojib bo'ladi betariqi tabayati ergashganlik yo'li orqali deyaptilar ya'ni muqimga iqtido qilganliklari sababli muqmni zimmasiga farz bo'lgandan keyin muqtadiy o'laroq bularni zimmasiga ham vojib bo'lib qolaverar ekan quduriy rahmatullohi alayh aytadilarki qola yaqubu rahimaulloh bu yerdagi qoladan murod imom muhammad shayboniy rahimaulloh ekan birinchi qola Uh, bu kishi aytyaptiki qola yaqub rahimaulloh yaqub aytdi deydilar yaqubdan mirad uh, bu kishi uh, hazrati abu yusuf imom abu yusuf yaqub ibn ibrohim al ansoriy rahimaullohdirlar bu kishi aytadiki bihumul mag'riba aytadikiayt arafa, arafa kuni men musofirlar bilan shom namozini o'qidim fasahavtu an ukabbira abu fakabbaraabu men farz namozidan so'ng tashriq takbirlarni aytishni unutib qo'ydim shunda abu hanifa takbir aytdilar o'sha vaqtida abu yusuf imomga o'tib abu hanifa u kishiga iqtido qilgan ekanlar dalla mana bu imom abu yusufning so'zlari ko'rsatadiki ala anna al al imama takbira la yadahu muqtadi nimani ko'rsatadi bordiyu imom farz namozidan keyin ana shu kunlarda tashriq takbirlarini aytishni unutib qo'ysa muxtadiy uni tark qilmaydi balki muxtadiy uni eslatib aytib qo'yadi xuddi abu hanifa abu yusuf unutib qo'yganlarida aytib qo'yganliklari kabi va haza u haza degan so'z demak o'zidan avvalgi so'zni izohlayapti bunga sabab degan ma'noni aytamiz li la yuadda fi hurmati solati chunki tashrih takbirlari hurmati sala degani asna av sala iisala namozning ichida namozni o'qilayotgan ado etilayotgan vaqtida aytilmaydi shuning uchun tashriq takbirlarini aytishda imomni bo'lishi av hatman vojib emas ya'ni albatta uni ham ishtirok etishligi shart emas bordiyu imom uin tutib qo'ygan vaqtida vaziyatda muhtadiylar tashrih takbirlarni aytadilar innamaa mustahabbun biroq ana shu imomni birgalashib imom tashriq takbirlarni avval aytib unga muqtadiylar ergashib birgalikda aytsalar bu yana ham savobi ulug'roq mustahab amal bo'ladi vallohu alamu ala to'g'risini alloh subhana va taolo bilguvchiroqdir hurmatli darsimiz ishtirokchilari shuning bilan bugungi darsimizni hozircha yakunlab turamiz inshaalloh sizlar bilan kelgusi darsda yana ko'rishamiz hozircha salomat bo'linglar خير السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته